Assalomu alaykum. Xorazm davlatiga bostirib kelayotgan Chingizxonga qarshi 11 yil davomida kurash olib borgan Jaloliddin Manguberdi haqida to'liq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Videoni oxirigacha tomosha qiling. Agar video yoqsa, albatta like bosing. Kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Jaloliddin og'ir bir paytda Movarounnahr urush domiga tortilgan. Mamlakatning katta qismi Mo'g'ullar tomonidan istilo etilgan. Imperiyaning qo'shini yakson qilingan. Amirlarning bir qismi xoinlik yo'liga o'tgan. Qolgani o'z joni, mulkini azrash yo'liga tushgan. Sulton mamlakatni o'z holiga tashlab qo'ygan. O'zaro sarosima va tahlika hukm surgan bir vaqtda tarix sahnasida paydo bo'ldi. Jaloliddin shunday bir og'ir vaziyatda vatan va xalq erki uchun kurashib Mo'g'ullarga qarshi 11 yil kurash olib boradi. 14 marotaba Mo'g'ullarga qarshi ot surib, uning 13 tasida g'oliblikni qo'lga kiritishga muvaffaq bo'ladi. Jaloliddin garchi katta o'g'il bo'lsa-da, buvisi Turkon xotin tomonidan hokimiyatdan chetlatilgan bo'lib, taxt vorisi etib Turkon xotin urug'idan bo'lmish boshqa bir shahzoda Qutbiddin Uzloqshoh valiyaxt deb e'lon qilingan edi. G'azna, Bamiyon, Al-G'ur, Boz, Takinabod, Zamin Davura va Hindiston bilan chegaradosh yerlar esa Jaloliddinga mulk etib berilgan edi. Garchi Jaloliddin buvisining izmi bilan markazdan chetlatilgan bo'lsa-da, lekin sulton unga alohida muhabbat bilan qarar. Uning jasurligini qadrlar va uni o'zidan uzoqlashib ketmasligini xohlar edi. Shuning uchun ham unga vazir etib taniqli davlat amaldori Shams al-Mulk Shahobiddin al-Havariyni, noib etib esa Sarkarda Kuzbar Malikni tayinlaydi. Chingizxon Xorazmga yurish qilib O'tror, Buxoro va Samarqandni bosib oladi. Chingizxonni yaqinlashib kelayotganini eshitgan Sulton Muhammad Movarounnahrni tashlab Xorazm tarafga qochadi. Keyin u Rayga, so'ngra Mozandaroning o'tib bo'lmas tog'lari orqali hozirgi Asirobod shahriga keladi. Keyinchalik Kaspiy dengizining janubidagi bir orolchaga borib joylashadi. Sulton Muhammad u yerda qattiq betob bo'lib qoladi. Umrining oxirida oldingi qarorini o'zgartirib, o'g'li Qutbiddin Uzloqshohning o'rniga Jaloliddin Manguberdini valiyaxt deb e'lon qiladi. O'sha orolda taxminan 1220-yilning oxirlarida vafot etadi va o'sha yerda dafn qilinadi. Keyinchalik Jaloliddinning farmoyishiga ko'ra, Sulton Muhammadning jasadi Isfahondagi Xorazmshohlarning xotirasiga qurilgan maqbaraga ko'mish uchun Ardahan qalasiga keltirilgan. Jaloliddin o'z inilari, Uzloqshoh va Oqshohlar bilan otasini dafn etgach, 70 ta kishisi bilan to'g'ri Urganchga keladi. Tez orada unga Xo'jand hokimi Temur Malik va boshqa erksevar kishilar kelib qo'shiladilar. Xalq Jaloliddin Manguberdini shodu xurramlik va katta umid bilan kutib oladi. Lekin inisi Uzloqshoh va uning tarafdorlari unga qarshi fitna tayyorlayotganidan xabar topgach, bu alfosda Mo'g'ullarga qarshi kurashib bo'lmasligini tushungan Jaloliddin 300 ta kishisi bilan yashirincha Xorazmni tark etadi. Jaloliddin Manguberdi 16 kun ichida Xorazmdan Xoroson yerlaridagi Niso qo'rg'oni atrofiga yetib keladi. Chingizxon sulton o'g'illarining Xorazmga qaytganliklaridan xabar topgach, agar ular Xorosonga chekinmoqchi bo'lsalar, ularga qarshi chiqadi degan maqsadda o'z qo'shinidan Xorosonning har yeriga pistirmalar qo'yadi. Jaloliddin Niso yaqinida o'zining 300 askarlari bilan Mo'g'ullarning 700 kishilik qo'shiniga qattiq zarba beradi. Mo'g'ullar batamom mag'lub etiladi. Bu vaqtda Jaloliddinning ukalari Uzloqshoh va Oqshohlar sarosimaga tushib nima qilishlarini bilmay, Jaloliddin ketidan ular ham Xorosonga ketishadi. Mo'g'ullarning kichik atriyati ustidan g'alaba qozonib, bu g'alabaga juda katta e'tibor berib yuborishadi. Shundan so'ng Ayush ishratga berilib, Xorosonning Xabushan shahri yaqinida Mo'g'ullarga qarshi navbatdagi kurashda qo'lga tushib qatl etiladilar. Mo'g'ullar qatl etilgan shahzodalarning kallalarini namoyishkorona tarzda bir muncha va Xorosonda olib yurishadi. Jaloliddinning yana bir inisi, Rukniddin Gursanji, manbalarda unga aql, zakovat va ko'rkamlikda tengi yo'q deb ta'rif berilgan. Eronning Ustunobod qalasida 6 oy Mo'g'ullarga qarshi kurash olib borib, mardonavor tarzda halok bo'ladi. Jaloliddin esa bu vaqtda Nishopurga yetib keladi. Bir oy davomida Mo'g'ullarga qarshi kurash maqsadida barcha amir, sarkardalarga qo'shin yig'ish xususida murojaat qiladi. Mo'g'ullar uning ushbu faoliyatidan xabardor bo'lganliklarini bilgach, Zavzon tumanidagi Al-Qohira qalasiga kelib o'rnashadi. Afsuski, bu vaqtda mahalliy noyib hokimlar uning atrofida jiplasha olmaydilar. Hali yetarli kuchga ega bo'lmagan Jaloliddin qalada uzoq turish xavfli ekanligini tushunib, G'azna tomon yo'l oladi. Chingizxon esa bu vaqtda ulkan qo'shin bilan Xorosonga izma-iz kelayotgan edi. Jaloliddin G'aznaga yetmasdan yaqin orada Hirot hokimi hamda qaynotasi bo'lmish Amin Malik bilan uchrashadi.
va ular birgalikda Qandahor qalasini qamal qilayotgan mo'g'ullar ustiga yurish qiladilar. Jaloliddin bu kurashda harbiy ilm, tarixda ilk bora piyoda yoyindozlarni mo'g'ullarning otliq askarlariga qarshi qo'yadi. Inglizlar keyinchalik bu harbiy usulga yuqori baho berib, o'zlarining Kresiondagi mashhur janglarida undan foydalanishadi. 3 kunlik jangdan so'ng mo'g'ullar mag'lub etilib, Jaloliddin g'olib bo'ladi va u G'azna tomon yo'l oladi. Jaloliddin 1221-yilning fevralida G'aznaga kirib keladi. Manbalarning qayd qilishlaricha, xalq Jaloliddinni juda katta tantana bilan kutib oladi. Shahar xuddi hayit bayramidek shodu xurramlikka to'ladi. G'aznada Jaloliddin xizmatiga Sayfiddin O'g'roq al-Halaji, Balx hokimi Azam Malik, Afg'on qabilasi sardori Muzaffar Malik va Qarluqlar rahbari al-Hasan Qarluq o'z qo'shinlari bilan qo'shiladilar. Jami qo'shinning soni tarixchilarning xabariga ko'ra 90,130,000 kishi atrofida bo'lgan. Chingizxon Jaloliddinning kuch-qudratini oshib borayotganini va Mo'g'ullar undan Qandahorda mag'lubiyatga uchragandan g'azablanib, Nuyon Shiki Hutuhu boshligidagi qo'shinni uning ustiga yuboradi. U 1221-yilning kuzida Jaloliddin yerlariga yaqinlashib keladi. Bu vaqtda Mo'g'ullarning Tekirchuk va Malgur boshligidagi ilg'or guruh Cho'rikordan shimolroqdagi Valyon qo'rg'onini qamal qilishni boshlagan edi. Jaloliddin bir hamladayoq Mo'g'ullarni mag'lubiyatga uchratishga muvaffaq bo'ldi. Bu jangda Mo'g'ullarning 1000dan oshiq askari halok bo'ldi. Ko'plab tarixchilar, jumladan Ibn al-Asr, Juvoniy, Rashididdin bu jangga yuqori baho bergan edilar. Jaloliddinning Mo'g'ullarga qarshi muhim janglaridan biri 1221-yilning kuzida Shimoliy Afg'onistonning Lagar daryosi bo'yidagi Parvon dashti yaqinida bo'lib o'tadi. Birlashgan qo'shinga shaxsan Jaloliddinning o'zi lashkar boshchilik qilib, o'ng qanotga Amin Malik, chap qanotga Sayfiddin O'g'roq boshchilik qilishadi. Mo'g'ullar jon jahdlari bilan kurashga kiradilar. Hatto Shiki Hutuhuning buyrug'i bilan Jaloliddin qo'shiniga xavf tug'dirish maqsadida har bir mo'g'ul askari orqasiga tulib o'tkazib ham olishadi. Parvon jangi mo'g'ullarning mutloq mag'lubiyati bilan tugab, Shiki Hutuhu qolgan kutgan qo'shin bilan Chingizxonning huzuriga bazur qochishga ulguradi. Parvon yaqinidagi jang Movarounnahr va Xuroson ahli uchun nihoyatda katta ahamiyatga ega bo'ldi. Shu paytgacha mo'g'ullarning ilohiy yengilmas kuch-qudratga egaliklari xususidagi gap-so'zlarga, afsonalarga chek qo'yildi. Jaloliddinning g'alabasidan Movarounnahr va Xuroson xalqlarining ruhi ko'tarildi. G'alaba ta'sirida Sarahis, Marv, Hirot va boshqa Xuroson shaharlarida mo'g'ullarga qarshi xalq isyonlari boshlanib ketdi. Buxoroda bosh ko'targan aholi esa mo'g'ullarni shahardan siqib chiqarishga muvaffaq bo'ldi. Chingizxon Jaloliddinning kuchayib borishi, uning xalq ommasi tomonidan qo'llab-quvvatlanishligi mo'g'ullar bosib olgan yerlar uchun qanchalik xavf tug'dirishini yaxshi anglab yetgan edi. Shu sababdan ham shaxsan o'zi Jaloliddinni qanday bo'lmasin mag'lub etish maqsadida shtob bilan katta qo'shinga bosh bo'lib janub tomon yo'l oladi. Jaloliddin qo'shini Parvona jangidan so'ng katta o'ljani qo'lga kiritgan edi. Ushbu o'ljaning taqsimlanish vaqtida Jaloliddinning ikki sarkardasi Amin Malik va Sayfiddin O'g'roq o'rtasida ixtilof chiqadi. Ixtilof natijasida Sayfiddin O'g'roq va undan keyin boshqalar ham qo'shindan ajrab chiqib ketishadi. Jaloliddinning qo'shini kamayib, u nihoyatda og'ir bir ahvolda qoladi. Jaloliddinning uni tark etgan sarkardalarga qayta ittifoq tuzish, dushmanga qarshi birgalikda kurash olib borish to'g'risidagi murojaati zoye ketadi. Jaloliddin ichak og'rig'i kasaliga duchor bo'lib turgan paytda Mo'g'ullarning ilg'or guruhi Gardezga, G'aznadan 50 km sharqda joylashgan shaharga o'rnashganligidan xabardor bo'ladi. Jaloliddin xastaligiga qaramasdan Gardezdagi Mo'g'ul askarlariga to'satdan zarba berib, ularni mag'lubiyatga uchratadi. U Chingizxonga qarshi ozchilik qo'shin bilan kurasha olmasligini anglab, Hind daryosi bo'yiga chekinishga qaror qiladi. Jaloliddinni qanday bo'lmasin mag'lub etish va uni qo'lga tushirish ilinjida bo'lgan Chingizxon uni izma-iz ta'qib etib keladi. Jaloliddinni ta'qib etib kelayotgan Mo'g'ullarga ayniqsa Bamyon qalasi qattiq qarshilik ko'rsatadi. Bamyon qamali vaqtida Chig'atoyning o'g'li Chingizxonning suyukli nabirasi Multuk halok bo'ladi. Bundan darg'azab bo'lgan Chingizxon qaladan bironta o'lja, bironta odamni asirlikka olmay barcha qala ahlini qirib tashlashni buyuradi. Yer bilan yakson qilingan sobiq Bamyon qalasi keyinchalik Mo'g'ullar tomonidan bu maliq, ya'ni ahmoqona shahar nomini oladi. Nihoyat 1221-yilning 25-noyabri payshanba kuni hijriy 618-yil Shavval oyining 8-chi kuni Sin daryosi bo'yida 3 kun davom etgan hal qiluvchi jang boshlandi. Bir qator o'rta asr musulmon tarixchilarining ta'kidlashicha, bunday qonli, keskin va dahshatli jang tarixda ro'y bermagan ekan. Jaloliddin va uning qo'shini misli ko'rilmagan darajada jasorat va bahodirlik namunalarini ko'rsatdilar. Faqat 3-chi kunga kelib, Chingizxon qo'shini ustunlikka erisha boshladi. Jaloliddinning taxminan 7-8 yoshli o'g'li Chingizxon qo'shini qo'liga tushib o'ldiriladi.
Jangda mardonavor kurashgan Amin Malik va boshqa ko'plab sarkarda navkarlar halok bo'ladilar. Chingizxon qanday qilib bo'lmasin, Jaloliddinni tiriklayin qo'lga olishga buyruq beradi. Jaloliddin esa uni qo'lga olishga intilayotgan Mo'g'ul qo'shini qurshovini o'zining bahodirligi bilan yorib chiqib, Sin daryosi bo'yiga yetib kelishga muvaffaq bo'ladi. Daryo bo'yida onasi Oychechak va haramidagi boshqa ayollar uni kutib turishar edi. Shundoq ham bu jangdan ruhiy va jismonan ezilgan Jaloliddinga ular "Bizni o'ldiring va mashum asirlikdan qutqaring" deya murojaat qilishadi. Jaloliddin barcha haram ayollarini suvga cho'ktirishga ko'rsatma berishdan boshqa iloji qolmaydi. O'zi esa oti bilan suvga sakrab, daryoning narigi beti, Hindiston tomonga suzib o'tadi. Jaloliddinning har qanday vaziyatda ham o'zini yo'qotmasligi, uning jasorati va mardligiga Chingizxon ham tan beradi. Tarixchilardan Juvoniy, Rashididdin va boshqalarning yozishlariga qaraganda, Jaloliddinning jasoratiga qoyil qolib Chingizxon o'z o'g'illariga qarata, "Otaning faqat shunday o'g'li bo'lishi lozim. U olovli jang maydonidan o'zini qutqarib, halokat girdobidan najot qirg'og'iga chiqdimi, undan hali ulug' ishlar va qiyomatli isyonlar keladi" deydi. Va uning orqasidan ta'qib etishni taqiqlaydi. Sin daryosi bo'yidagi jangdan so'ng Chingizxon 3 oy davomida Jaloliddin qo'shindan o'z vaqtida ajrab ketgan sarkardalarning qalalarini qo'lga olib, ularni yo'q qilish bilan band bo'lgan. Rashididdinning yozishiga ko'ra Jaloliddin daryodan taxminan 120 ta tirik qolgan kishilari bilan Hindiston qirg'og'ida uchrashadi. Jaloliddin ham tirik qolganlar ham ma'naviy ruhan ham og'ir janglarda jismoniy ezilgan holda murakkab bir ahvolda qolishgan edi. Bu vaqtda Shatradagi mahalliy hind rojalaridan biri 40 ming chog'lik qo'shini bilan daryoning bu betiga suzib o'tgan xorazmliklarni qirib tashlash uchun yetib keladi. Faqatgina Jaloliddinning tengsiz bahodirligi va qahramona xatti-harakati tufayli roja o'ldirilib, qo'shin orqaga chekinadi. Bu jangdan Xorazmshoh askarlarining ruhi ko'tarilib, tez orada Jaloliddin o'z atrofiga 3000 kishilik askarni yig'ishga muvaffaq bo'ladi. Og'ir vaziyatda ham o'zini yo'qotmasdan qaddi bukilmagan sarkarda Hindistonga o'tgach, Sin daryosi bo'yidagi yerlarni ham ishg'ol qila boshlaydi. Tez orada Jaloliddinning hokimiyatini Dehli sultoni Shamsiddin Iltutmish va Sind, Ucha, Multon, Lohur va Peshvor hokimi bo'lmish Nasriddin Qubacha ham tan oladilar. Hindistonda Jaloliddin 1223-yilning oxirlarigacha bo'lib, Xorazmshohlarning azaliy mulki bo'lgan Iroq va Eronni o'z izmiga kiritish maqsadida yo'lga otlanadi. O'z o'rniga noib etib taniqli sarkarda Jahon polvon O'zbekni qoldirib ketadi. Jahon polvon to 1229-yilgacha Hindiston mulklarini boshqarib, so'ngra Jaloliddin huzuriga Iroqqa qarab ketadi va uning harbiy yurishlarida yelkadosh bo'lib xizmat qiladi. 1224-yilning boshida Jaloliddin Kirmonga kelib, Kirmon sultoni bo'lmish ukasi G'iyosiddindan yordam uchun 4000 kishilik qo'shin oladi. U o'zining asosiy maqsadi Mo'g'ul istilochilariga qarshi kurashib, mustaqil davlat yalovini tiklash ekanligini bildiradi. Uning Sheroz va Isfahonga tashrifini xalq katta tantana bilan kutib oladi. Jaloliddin Mo'g'ullarga qarshi birgalikda kurash olib borish maqsadida ukasi G'iyosiddin Pirshoh, Bag'dod xalifalari Az-Zohir, so'ngra Al-Muntasir, Gurjiston malikasi Rusuduna va boshqalarga murojaat qiladi. Lekin Mo'g'ullar qasosi, qolaversa Jaloliddinning hokimiyati kuchayib ketishidan cho'chigan ko'pchilik musulmon hokim hukmdorlari u bilan ittifoq tuzishni xohlamaydilar. Bag'dod xalifaligi Ismoililar hokimi Muhammad 3-chi esa Mo'g'ullar bilan yaqinlashish maqsadida Jaloliddinga qarshi ochiqdan-ochiq kurashishga bel bog'laydi. Malika Rusuduna va uning vaziri Avak bilan o'zaro ittifoq xususidagi taklifi zoya ketgandan so'ng 1226-yil fevralda sarkarda Gurjistonga yurish qiladi. Gurjiston qattiq jang bilan egallanib, bu yerda ko'plab qonli mashum voqealar bo'lib o'tadi. Bosh ko'targan Gurjiston ikkinchi marotaba 1228-yil egallangach, bu yerlar qattiq talon-toroj qilinadi. Bir vaqtning o'zida Jaloliddin Manguberdi Kirmonda unga qarshi bosh ko'targan xiyonatkor Baray Hojibga, Ismoililarga ham qarshi kurash olib borishga to'g'ri keladi. Shuningdek, ahamiyatli hisoblangan Ararat tog'lari etaklarida joylashgan Xilat qalasi ham Jaloliddinga uzoq vaqt mobaynida qarshilik ko'rsatadi. 1227-yil oxirlarida Mo'g'ullarning Eronga kirib kelishi niyatlari borligini bilgan Jaloliddin ularga qarshi qat'iy jangga kirishga tayyorgarlik ko'radi. Mo'g'ullarning o'sha yil yuborilgan 2000 kishilik avangardi tormor etilib, ulardan 400-tasi Isfahonda namoyishkorona tarzda qatl etiladi. 1228-yil 25 avgustda Eronni zabt etish uchun kelgan Taynal Noyon boshchiligidagi Mo'g'ul istilochilari bilan Isfahon yaqinida hal qiluvchi jang bo'lib o'tadi. Garchi jang vaqtida ukasi G'iyosiddin xoinlik qilib, o'z qo'shini bilan Luristonga chekingan bo'lsa-da, Jaloliddin qat'iy ravishda bu holatga e'tibor qilmay, kurash olib boradi.
Manbalarning so'zlashicha hatto Taynal Noyonning o'zi sen haqiqatan ham o'z davrining erkak o'g'loni ekansan deb uning jasoratiga tan bergan ekan. Jaloliddin bu jangda butkul g'oliblikni qo'lga kiritadi. U 8 kun mobaynida Erondagi mo'g'ullarni izma-iz ta'qib etib, ularni mamlakatdan haydab chiqaradi. Juma kuni ertalab tongda sarkarda Isfahonga kirib kelgach, xalq uni g'olib sulton sifatida shod va xurramlik bilan kutib oladi. Jaloliddinning zafarli g'alabasi ovozasi butun islom olamiga keng tarqaladi. O'sha yili hatto mo'g'ullarning buyuk xoni bo'lmish O'gaday xon Jaloliddinning mo'g'ullar ilkiga tushib qolgan egachisi Xon Sulton orqali maktub yuborib, u bilan sulh tuzish niyati borligini ham bayon qiladi. Jaloliddin bu kelishuvdan voz kechib, xatni javobsiz qoldiradi. Jaloliddin murakkab va ziddiyatli davrda yashadi. Shubhasiz u o'z davrining farzandi edi. U qo'shinlarning ko'plab harbiy yurishlar vaqtida talonchilik, zo'ravonlik qilishlariga gohida ko'z yumdi. Xonavayronchilik keltiruvchi ishlarga bosh qo'shdi. Bu esa Eron, Ozarbayjon, Iroq, Gurjiston xalqlari o'rtasida salbiy fikrlarning ko'payishiga, noroziliklarning kuchayishiga ham olib kelgan. Lekin nima bo'lganda ham Jaloliddin Manguberdi o'zining asosiy maqsadi Mo'g'ul istilochilariga qarshi kurash ekanligini yodda saqladi. Bu kurashda u yon atrofdagi musulmon hukmdorlarning qo'llab-quvvatlashlariga umid bog'lagan edi. Lekin ko'p holda ular bilan umumiy til topa olmasligi uning tashqi siyosat borasidagi zaif tomonidan dalolat berardi. O'z vaqtida turk, arab, musulmon hokimlar uning hokimiyati yaqin sharqda kuchayib ketishidan xavfsirashar, u bilan ittifoq tuzishni xohlashmas edi. Ularning ba'zilari hatto mo'g'ullar bilan ochiqdan-ochiq yaqinlashish tarafdori edilar. Ayniqsa Xilat qalasining Jaloliddin tomonidan egallanishi unga da'voyar hokimlarning izzat nafsini toptagandi. Jaloliddin unga qarshi ittifoq vujudga kelganidan xabardor bo'lsa-da, har holda hech bo'lmaganda uni turkiy hukmdorlar qo'llaydi deb yanglishgan edi. 1230-yil 10-avgustida Koniya sultoni, Himas hokimi, Halab hokimi, Mayafirikin hokimi va Baynas hokimlarining birlashgan ittifoqi Jaloliddinni mag'lub etadi. Ismoililar esa butkul xoinlik yo'lini tutib Jaloliddinning mag'lubiyati to'g'risida mo'g'ullarga yashirin noma ham yuboradilar. Jaloliddin mag'lubiyatidan foydalangan mo'g'ullar uning Ozarbayjondagi Mo'g'on shirkabutidagi qo'shin yig'ishi mumkin bo'lgan joylarga qo'qqisdan zarba berishadi. 1231-yil bahorda Jaloliddin Ganjaga kelib, barcha gina qudratlarini unutib, yana mo'g'ullarga qarshi ittifoq tuzish uchun yana musulmon hukmdorlarga murojaat etadi. Lekin uning taklifi javobsiz qolib ketadi. Shunda Suriyadagi Amida qalasi hokimi uni o'z oldiga chorlaydi. U Iroqqa borib yana qo'shin to'plamoqchi bo'ladi. Amida yo'li yaqinida unga to'satdan mo'g'ullar hujum qilib qolishadi. 1231-yilning avgust oyi boshida uni 15 chog'li mo'g'ul navkarlari ta'qib etishadi. Jaloliddin o'z sheriklaridan ajrab Mayafarikin hozirgi Turkiyaning Silvan viloyati yaqinida Ayn ad-Dar qishlog'iga keladi. Ushbu tog'li qishloqda u kurdlar qo'liga tushib qoladi. O'zini sulton deb tanishtirgandan so'ng uni kurdlar o'ldirishga jazm etmaydilar. Uni tegishli joyga yetkazib qo'yish uchun evaziga mukofot va'da qiladi. Lekin kurdlar rahbari xonadondan joy olgan, xorib holdan toygan Jaloliddinni boshqa bir kurd kishi o'lgan inisi Xunay evaziga o'ldiradi. Bu voqea taxminan 1231-yilning avgust oyi, 17-20 sanalar oralig'ida ro'y beradi. Ertasi kuni sulton buyumlarini sotib yurgan kurd xususida Mayafarikin hukmdori Al-Malik Al-Muzaffarga xabar berishganda u qishloqqa o'z sarkardasi Shahobiddin g'oziyni yuboradi. Shahobiddin g'oziy sulton jasadini olib, qishloq erkaklarini barini o'ldiradi va qishloqqa o't qo'yib yuboradi. Muarrix An-Nasaviy buni eshitib shaxsan Mayafarikinga keladi. Jaloliddinning tog'asi vazir O'turxon uning jasadini tanib, qattiq istirobga tushadi. Jaloliddin Manguberdining murdasi Mayafarikinga dafn etilib, mo'g'ullar kirib kelgudek bo'lsa haqoratlanmasin degan maqsadda qabri yer bilan tekis qilib yuboriladi. Uning ashaddiy dushmani Damashq hokimi Al-Malik Al-Ashrafga sulton halokati xususida xabar yetkazib suyunch so'raganlarida u qayg'uga botib, sizlar uning o'limi bilan meni qutlamoqchimisizlar? Ammo sizlar uning achchig'ini totib ko'rasizlar. Alloh nomi bilan qasam ichamanki, uning halokati islom olamiga mo'g'ullarning bostirib kirishini anglatadi. Endilikda biz bilan Yajud Majudlar o'rtasida devor bo'lib turgan Xorazm shohdek odam yo'qdir deb javob bergan edi. Ibn Valis esa uni mo'g'ullar va musulmonlar o'rtasidagi istehkom bo'lgan deb ta'riflagan edilar. Jaloliddinning o'limidan so'ng uning shonli nomi tez orada xalqlar tilida doston bo'lib ketdi. Jaloliddin tirik, Jaloliddin qaytib kelyapti degan ovozlar uzoq vaqtgacha mo'g'ullarni tahlikaga solib kelgan. O'zini men Jaloliddinman deb nomlagan turli shaxslar mo'g'ullarga qarshi ko'p holatda isyon va qo'zg'olonlarga boshchilik qilganlar.
Masalan, 1236-yili Eronning Usundorida ko'tarilgan qo'zg'olon, 1255-yili Amudaryo bo'yidagi voqealar shular jumlasidandir. Musulmon tarixchilar o'z asarlarida hamisha uni mard va jasur sarkarda sifatida ta'riflashgan. Jaloliddin Manguberdini shaxsan bilgan An-Nasaviy u to'g'risida shunday ta'rif bergan edi. U turkiy bo'lib, qora mag'iz yuzli, burni oldida qora xoli bor, o'rta bo'y yigit edi. Fors tilida ham bemalol so'zlasha olardi. U dov yuraklikda tengi yo'q, sherlar ichida arslon, otliqlar ichida eng jasur edi. Qisqa so'zli, hech qachon so'kinmagan, yomon so'zlarni o'ziga ep ko'rmagan, juda jiddiy, atrofidagilar oldida o'zini sipo tutar, hech qachon kulmas, faqatgina tabassum qilib qo'yar edi xolos. U adolatni sevgan, lekin zamon zayli uni o'zgartirishga majbur qilgan. U o'z fuqarolarini dardini yengillashtirishga harakat qilgan, shuni xohlagan, lekin tanazzul davri bo'lganligi bois ham zo'ravonlikka yo'l bergan, o'zini ulug'lashlarini istamagan, bachkana ta'riflarni yoqtirmagan, faqat sulton deya murojaat qilishlarini so'ragan. Uning farmonlarida yolg'iz so'z, yordam yolg'iz Allohdandir degan shior bo'lgan. Xorazmshohlar avlodidan bo'lgan Misr hokimi Al-Muzaffar Sayfiddin Quddus ajdodlarining shonli kurash yo'lini davom ettirib, 1260-yil yaqin sharqdagi Ayn Jalud yonida Mo'g'ullarga qashqatqich zarba berib, ularning Suriya va Misrga kirib kelishlariga chek qo'yadi. Jaloliddin Manguberdi haqida to'plagan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Keyingi ko'rsatuvlarimizda ko'rishguncha, salomat bo'ling.